Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Flexus, короче, jigarlar. Mani ko'rayotganlar hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Flexus. Flexus. Короче, jigarlar, videomizni ko'rishdan avval bitta like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlarga top 5 ta modlarni zo'r qilib beraman, короче. Qani ketdi, jigarlar. Обзор imizni ko'rgani ketdik. Jigarlar, bizani birinchi modimiz bu kompyuter modi. Короче, mana shunaqa kompyuterlar bilan mana o'tirmaymiz. Короче, mana shunaqa bo'ladi, jigarlar, mana. Shaderni qaranglar, jigarlar, Minecraft maza qilib o'ynashadi shunda. Jigarlar, ikkinchi modimiz haliginaqa attraksionlar, детский attraksionlar. Ana shunaqa, короче, bunaqa hop. Sakrashini qaranglar, jigarlar. Mana seriallar o'ynasa, toshlar ham o'ynaylar. Nima bunaqa mana. Так, qanaqa bo'ldi? Короче, uy ko'rsatuv animatsiyalar. Dahshat, jigarlar. Вообще shokoladaga. Ha, ko'rasizlar. What the hell, bro? Короче, mana shunaqa. Ivana balandchakmi, halinchakmi nima dedi? Ana shunaqa uchmas ekan, lekin qaranglar. Ucharkan. Ana qaranglar, jigarlar. Zo'rmi, mazami? Короче, mana shunaqa. Yana mana bu. Bunda animatsiya yo'q ekanda. Keyin mana bu, bundachi, bundachi. Bunda animatsiya yo'q ekan. Mana qum qasr qum. Mana, короче, uni o'tirib nimadirlar o'ynaysizlar. Mana u ichadigan, yeydigan narsalar. Короче, ikkinchi modimiz ana shunaqa. Uchinchi modimizga o'tamiz. Bizning uchinchi modimiz mana shunaqa qurollar ekan mana. To'xta, nima qildi bu? Mana. Короче, shunaqa narsa ekan mana. Mana bu, mana qaranglar. Ko'rdinglar, jigarlar. Hozir birortasida ko'rsatib beraman sizlarga. Qani yigitlar bormi, yigitlar? Mana. Ko'rdinglar. Voy. Bu elektroshokka qaranglar. Bu gitara ekan. Kechagina oqshomlari oy turib. Короче, shunaqa. Mana bu ham dahshat ekan, mana qaranglar. Mana tomga chiqamiz-da. Mana. Zo'r ekan, jigarlar. Mana shu magnitga tushunmadim sal. Nima narsa ekan mana shu magnit? O'ldi-ku. Короче, mana shunaqa narsalar ekan. Mana qilich. Bitta o'ldirib qo'ydik. Короче, bizani to'rtinchi modimizga o'tsak bo'ladi. Jigarlar, bizani to'rtinchi modimiz politsiya modi. Mana mashina qarang, jigarlar. Короче, mana shunaqa to'rtinchi modimiz mana shunaqa. Endi qaranglar, jigarlar. Bu seriallarga qatnashtirsa bo'ladi. Mana bu odam, har xil dalillar, isbotlar qidiradigan, короче, militsiya mana shu turadi xolos. Mana bu Golem, qo'riqchi, eshikni tagida qo'yib qo'ysangiz turaveradi. To'g'rimi, Golemjon? To'ppa to'g'ri, like bos, obuna bos, neger. Короче, shunaqa. Like bos, obuna bos deydi ekan. To'rtinchi mod o'ta ham zo'r mod. Короче, seriallarga ishlatsa bo'ladi buni. Endi biza beshinchi eng zo'r modimizga o'tamiz. Menga yoqqan 100dan 100 ball qo'yadigan modim meni. Jigarlar. Tiki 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 tiki. Meni eng yoqtirgan modim bu BMW modi. Короче, bu modni ko'rsanglar, jigarlar, aqldan ozib qolasizlar. Ovozidan eshityapsizlar, jigarlar. Вообще dahshat mod. Jigarlar, hammasidan zo'r bu mod. Yurishini qaranglar, uchadi bu. Dahshat-da bu. Bir xil ikkitasi, faqat rangi boshqacha. Jigarlar, videomizni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, kattakon rahmat. Videoga like bosib, obuna tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xayr.